Videoda reklama yo'qligi uchun like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Agarda kanalimizda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya hamda qo'ng'iroqcha tugmasi ham yodingizdan chiqmasin. Bachadonni olib tashlash ayol kishi uchun zararlimi? Oliy toifali shifokor Tolipova Mohira Abdumalikovna Shoh Med Center shifokori. Bachadonni olib tashlash ayol kishi uchun zararlimi? Har bitta tekshiruvni va operatsiya muolajasini o'ziga yarasha foydali taraflari bor. Har bir shifokor ayollarga kerakli muolajani tavsiya qilishadi. Agarda bachadonda mioma o'zgarishlari bo'lib, ayol kishi hayoti uchun xavf tug'dirsa, ko'p miqdorda qon ketib, ayol kishini umuman sog'lig'iga zararli yetkazayotgan kasallik bo'lsa bachadonda, unda olib tashlagan ma'qul. Agarda bachadon bo'ynini rak kasalliklari, bachadon miomasini rakka aylanish holatlari, bachadonda har xil gormonal kasalliklar bo'lsa, ko'p miqdorda qon yo'qotib, o'zini sog'lig'iga zararli bo'layotgan holatlar bo'lsa, albatta olib tashlash kerak va bu ayollar uchun zararli hisoblanmaydi. Naoborot, uni hayot sifatini yaxshilanishiga olib keladi. Agarda bachadonda hech qanaqa o'zgarishlar yo'q, mioma yo'q, normal bachadon bo'lsa, albatta olib tashlamaslik kerak. Videoda reklama yo'qligi uchun like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Agarda kanalimizda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya hamda qo'ng'iroqcha tugmasi ham yodingizdan chiqmasin.